Xo'p, hurmatli ishtirokchilar, tayyormisiz? Kayfiyat qanaqa? Birinchi bo'lib Muqaddasxon barabanni siz aylantirasiz. Yaxshilab qattiq aylantiring. Toshkent viloyati Angrendan Saparmat O'rinboyev birinchi imkoniyat. Anchadan beri muxlissiz. Necha yil bo'ldi? 5 yil bo'ldi. 5 yildan beri nechta jo'natardingiz har hafta? 50 tadan oshib jo'natardim. Sharoitga qarab. Sharoitga qarab. Angrenda hamma mahsulotlar bor. Bor. Muammo yo'q. Muammo yo'q. Aksiyada ham ishtirok etishga harakat qilyapsiz. Qilyapman. Xo'sh. Omad kulib boqmadi? Yo'q. Bugun sizning kuningiz. Tabriklaymiz. Rahmat. Ko'ramiz, o'rtoqlar trekkerga yaqinlashyapti. Omad qarayli. Qarsaylar bo'lsa, qarsaylar. Voy, voy, mana omad, mana omad. Keling-da. Bo'larkan mana. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi. Birinchi imkoniyatda. Dastur boshida barabanni aylantirmasdan trekker. Ya qoyil. Tabriklaymiz. Qarang mana omad. Sahnaga Zuhraxonni taklif qilamiz, qarsaylar. Ana Zuhraxon birinchi imkoniyatda o'zdi. LC Chesco'da trekker. Ana muborak bo'lsin. Hali gapiringchi. Shu tashkilotchi xodimlariga, homiylariga sizga katta-katta rahmat. Barcha yurtimiz oilalariga har bir oilalari quvonch olib kelish har doim bardavom bo'lsin. Telefonga barcha yurtdoshlarimizga sahnada o'tirib chiqish hammasiga nasib qilsin. Trekker yetib ketsin. 1483 avtomobil Angren. Tabriklaymiz. Xo'p, endi qarang. Qachon uyda bo'lasiz? Har kuni uyda. Butun qishloqni yig'asiz. Butun Angren, butun hamkasblar, qo'ni-qo'shnilar, odam ko'p bo'lsin. Boraman, mashinani topshiraman, bir kun qolaman, keyin kelsa kelaman. Bo'lmasa qolib ketaman. Bo'ldi. Qarsaylar. Bu LC dan Chesco'dan sovg'alar. Bo'ladimi? Bo'ladi. Rahmat. Trekker muborak bo'lsin, qarsaylar. Barabanni aylantirasiz. Salomat bo'ling, ko'rishamiz.